Assalomu alaykum. Akalar, sizlar YouTube'dagi Ahmadjonov kanalini tomosha qilyapsizlar. Agar kaptarga qiziqadigan bo'lsanglar, kanalimizga podpiska qilib qo'yinglar. Keyingi videolarni birinchilardan bo'lib ko'rasizlar. Videoga albatta dan bitta like klass bosib qo'llab turinglar akalar. Bu videomiz Moskvadan bo'ladi, Pad Moskvadan. Hammasi uchyapti akalar, hozir shu kaptarlar hammasi uchyapti. Kaptar degasi Asagadan Nuriddin akam kaptarlar. Bu yerda ko'proq ko'rib turibsizlar. Taklab bor. Keyin mana o'yinni qanaqa ekan bilmayman. To'g'ri keldi. Chiroyli ekan buni. Aroyib gaplar ekan. Baqbaqasi ham bormi deyman. Shular bor. Ular videoda ko'rib turgan gaplar bor ekanlar. Narxlari 3000 rubl parasiga 3,5 ming, 4 ming, 5 ming har xil sotilibdi. O'ziga qarab dedi. Telefon qilasizlar. Ahmadjon o'zidan oldim desanglar, xudo xolasa kelishtirib beradi. Dastavkasini qilib berishadi. Dastavkasini yani kelishilgan holda ba'zi dastavkasiga bu dastavkasi ichida o'zi ichida gaplashiladi. Xullas qanaqa joyga ketadi, shunaqa uni kelishib olasizlar telefon qilib batafsil. U dastavkasini Nuriddin aka o'zi ashi 3000 rublga sotsa qilib bermaydi. Tushunmaganlarga tushuntirib aytib ko'rdim. Dastavkasini pulini o'zingizlar to'laysizlar. Nuriddin akamiz o'zi Asakadan. Agar qiziqqanlar bo'lsa, Rossiyada turib uchiraman deganlar bo'lsa, olib yuringlar, pajalista. Lekin O'zbekistonga olib ketaman desanglar, menimcha qimmat tushsa kerak. Yaxshisi Rossiyada vaqtida, misol bitta joyda ishlab, bitamda misol dachada ishlaydigan akalar bo'ladi-yu, o'shnaqalar ishlab baqsa bo'laveradi, 4 donasini olib. Lekin manaqa misol men ham kvartirada yashayman, ne o'ldirman. Qanaqa to'g'ri kelmaydi kvartirada. Lekin manaqa yer uyda yashaydigan akalar bo'lsa, qiziqqanlar bo'lsa, olib boqinglar. Taklalarni olsanglar yaxshiroq bo'lsa kerak, chunki uzoqqa ketavermaydi. Shahmoliylar bor, hammasi ko'talib yo'qolib ketmaydi. Vakillar ham bo'ladi. Uzoq uchiradi, taklalar endi o'yinni yaxshi ko'rsatadi. Endi kimga qanaqa? Olasizlar mana qanaqa? Hammasi maladoy. Yeymizmi, bilmayman endi. Yeganlar bor endi, qattiq o'ynayotganlari ham bor ichida. Zodini babi sizlarga manaqa deb turadi, to'g'ri kelganini aytib qo'ysam noto'g'rida 60 dan 65 ta gaplar bor. O'g'il katta keyin akalar keyin yaqinda bitta video qo'ydim bugun Abdulaziz videosi deb. Keyin bitta akamiz qolochmi bu gaplar uchmaydi o'tirib qolganmi debdi. Endi Adana qushlari endi bitta voqeda sizlarga yaqinda 4 ta kaptarni sotdi. Mansurlarga sotdi Sharxonga. Sharxon jo'ja. Jo'jani bilasizlar, sharxonliklar. Jo'jani Namangan ham, Namangan Farg'ona ham biladi. I Andijon ham biladi. Jo'ja mol bozorining oldi duyu. Jo'ja mol bozoriga qiziqadi, mol bozoriga qiziqadigan odam kim biladi jo'jani. Chunki u o'ta ko'p joydan odam keladi. Namangan, Farg'ona, Andijon, keyin Toshkent ham kelsa kerak ba'zi ba'zi. O'sha yerda uyi. Xullas 4 tani oldida. Endi narxini aytib qo'yaman, narxini aytmay qo'yaman. Bitta modasini o'sha yerda turganda o'ynashaveradi. 3 ro degan 8-9 metr, 10 metrgacha tortib chiqibdi, tiyagasi shunaqa ekan. O'yini ham vafshi zo'r deyapti. Tiyagasi ham shunaqa deyapti. Mansurjon akaning o'g'li uchiryapti. Xullas yoqibdi o'g'liga. Ancha-muncha gaplar yoqmayapti, yoqibdi. Keyin bitta modani 1 millionga mana qanday ana jala qududan bir komlagamni olgandi. Bitta modani 1 millionga olgandi. U ham yaxshi ekan edi. Mirkomlagamdan olgan 2 soat uchib tushibdi. Undagi ham mirkomlagamdagi ham qanoti bor edi, uchirilmayotgandi, valerda turadi. Abdulasovdagi 2,5 soat uchib tushdi, bitta uchishida akalar. Bir yil ashu bolada yurgan kaptar kataydan chiqmagan, ashu 3-ga 5mi, bunaqa 3-ga 4mi kataydan chiqmagan. Bir yilda turgan, bir yildan oshiq ham turgan bo'lishi kerak katayda. Bola berib, umuman tashqariga chiqmagan. Ashu qanoti bor edi, lekin qanoti to'lgan, 3-ga to'lib ham havas to'lmagan, setra qanoti ham qolgan dedi. To'lib 100% to'lib ketmagan dedi. 2,5 soat uchdi. Narigi modasi 1 millionga olgan moda 2 soat uchdi. 1 millionga olgan moda ham tiyagat rasa balandi zo'r edi.
Men u bolani uchganda videosini ko'rgandim, tiyagasini, lekin unaqa video Anjon kaptarida ko'rmagandim. Endi kimlardadir o'ynash mumkin shunaqa, lekin men ko'rmagandim, chunki u moda o'ta uzun tortardi. Tepada tortardi, unaqa pastda xovozdan tayda tortmardi, o'ynamardi. Xovozdan tayda o'ynaydi, xovozdan tayda ko'p kaptarlar bitta tashab turib, shung'ib turib chiketadi, qonaman deb. U unaqa emas, tepada ham ko'rigida bitta tortganda 10 metrgacha tortsa kerak. Men taxmin aytaman 8-9 metr tortadi. Endi u moda hozir sotildi. U anaqa vint yo'g'ida, buramas, prema tortardi Mirkomlagadek. Abdulafsegini tiyagasi dedi, menga aytdi, men o'zim ko'rganim yo'q. Men videosini so'rasam, uka uji biz ham Valerga tashab qo'ydik dedi. Chunki qo'shni tomiga tushganda qaytib turdi. Bir kun uyda turgan, keyin uni ertasiga uchirgan ekan. Keyin biz ham tashab qo'ydik, endi keyinroq uchiramiz, hal bola molasini olib dedi. Lekin u ham o'ta kuchli ekan dedi, u yoqdi dedi, ikkovsi ham yoqdi dedi kaptanlar dedi. Menimcha narxini to'shni bilmayman, shuning uchun aytmadim narxini. Abdulasovdagini $200 oldi shikli to'rttasini. Mono bitta modani aniq bilaman, 1 millionga oldi. Men hali buni narxini bekitadigani ham yo'q, prosta narxini noto'g'ri aytib qo'ysam keyin hali yolg'onchi bo'lib qolmaydi dedim-da, shuning uchun aytmayotgandim. Abdulasovdagini adashmasam ashy $200 yoki 500 mingdan to'rttasini 2 millionga oldi. To'shni narxini so'ramayapman men, qiziqmadi. Lekin mono modani 1 millionga oldi, keyin bitta qo'shdiq chinnomi chil qo'shib berdi. Bu anaqa podarka qilib berdi Mirkomlagan. Kaptalarni bu yoqqa o'tib ketib qoldik. Prosta shu kommentga javob yozib qo'yibdi. U endi bir kaptarda jonzot u, lekin kaptarlar uverenni, nima deydi, uchgan kaptarlarda. Komment yozib qo'yish oson-da, hali katta biz yolg'on degandek qilib qo'yapti. Lekin men ishonchsiz kaptarga u darajada yozmayman. Misol ash kaptarlar chiqishi uchmasa hamki, misol uchun bir hafta 10 kunda sal kaptarni sovuq tushdi, hozirgi paytga uchaveradi kaptarlar. Mana shunaqa paytga uchursa uchaveradi kaptarlar. Yozda misol 2 soat, 3 soat uchishi mumkin. Keyin yaqinda yana bitta bakin tashladim, 10 soat uchdi. Distributorni 10 soat uchdi ash kaptar. Bir 10-15 kun bo'ldi. Kanalimga, Telegramda Ahmad Jones kanalimga tashlagandim. O'zimiz Ulug'bek akamiz ishonmadi. Kaptar eski tamaqa, uka uchmaydi 10 soat dedi. Keyin yana bitta ikkita akalar yozdi, uchmaydi bu kaptar dedi. Keyin men aytdim, bo'pti boringlar dedim. Oltinga Qo'shtepada Muhammad Amin agan kaptar ekan. Keyin uchirib beradi dedim. Ashu vaqtinglar bo'lsa bir kun ashu o'tiraman desanglar, boringlar uchirib beradi desam, birov yozgani yo'q degan. Lekin hozir ham uchirib beraveradi ash kaptarni. Keyin uni jupi bilan uchirib, jupi ham bakinda, lekin jupi bilan uchirib bolasi bor, mislchadan katta bo'lib qolgan, bolasi bo'lib soat 3 da uchiradi, kechga